Kobaltimiz bitta, Kobaltimizga qo'yilgan narsalar yaqinroq kel. 02 стак X reduktor 150 ot kuchi. Высокоскоростной форсунка miz, высокоскоростной, esdan chiqmasin. Gofas Miya, Gofas 200 стак, original hammasi. Hamma narsani chiroyli, чётко qilib установка qilingan. Bitta ham ortiqcha sim, ortiqcha detallar yo'q. Kerak emas bo'lgan narsani o'zi yo'q bu yerda. Даже заправочный ni shu darajada ideal qo'yilganki, hattoki заправщик lar ham kayf qolsin degan maqsadda qo'yganmiz shunaqa идеальный qilib. Salon qismida отдельный gap bu ham. Такой chetga аккуратно, xalaqit bermaydigan o'rnatgan. Bagaj qismida заводской kanalida hammasi zavod bo'lib, как положено, chiroyli bo'lib. Идеально joylashgan. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, Chirchiqda Megastarga kelaverasizlar. Nomerlarimizni описание ga qoldiramiz.